Assalomu alaykum. Bugungi kun tafsilotlari YouTube'ning Davr 24 kanalida. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsilotlari bilan tanishing. 24-25 sentyabr kuni O'zbekistondan yana bir shaharga reys qo'yildi. O'zbekistonning bironta fuqarosi o'z holiga tashlab qo'yilmaydi. Mirziyoyev. Xush xabar. Rossiya vaksinasi qachon katta miqdorda tarqatilishi ma'lum bo'ldi. Vaqti keladi. O'qituvchilar oyligini 1000 dollarga yetkazamiz. Shavkat Mirziyoyev. Yana bir davlat xalqaro parvozlar taqiqini uzaytirdi. Sentyabr oyida ko'makka muhtoj oilalarning farzandlariga 426 milliard so'mlik moddiy yordam ko'rsatiladi. Prezident qarori. O'limga davo yo'q ekan. Ozodbek Nazarbekov Fathulla Masudov oilasiga ta'ziya bildirdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida koronavirus qurbonlari xotirasiga Qur'on tilovat qilindi. Prezident Sirdaryolik qizga nima uchun fan doktori unvoni berilganini izohladi. Shu va boshqa xabarlar tafsiloti dasturimiz davomida. Vaqti keladi, o'qituvchilar oyligini 1000 dollarga yetkazamiz. Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun 31 avgust kuni Ko'ksaroy qarorgohida o'tgan marosimda yana bir nutqni so'zladi. Ota-ona maktab jamoasidan qachon rozi bo'ladi? Qachonki maktabga, ta'lim tizimiga ishonsa, vaqt soati keladi, o'qituvchilar oyligini 1000 dollarga ekvivalentiga yetkazamiz. Ta'limni, o'qituvchini obro'sini ko'tarsak, maktab ostonasini siz desak, albatta yillar o'tib hozirgi 1-sinf o'quvchisi ertaga Ulug'bek, Bin Sino, Beruniy bo'ladi. Men bunga ishonaman, dedi prezident. 24-25 sentyabr kuni O'zbekistondan yana bir shaharga reys qo'yildi. Respublika maxsus komissiyasi tomonidan tasdiqlangan parvozlar jadvaliga muvofiq bir oy mobaynida amalga oshirilishi belgilangan charter reyslari jadvaliga qo'shimcha kiritildi. Unga ko'ra, Yaponiyadagi O'zbekiston fuqarolarini vatanga olib kelish maqsadida joriy yilning 24-25 sentyabr kunlari Uzbekistan Airways aviakompaniyasi Toshkent-Tokio-Toshkent yo'nalishida parvozni amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi axborot xizmati. Prezident Sirdaryolik qizga nima uchun fan doktori unvoni berilganini izohladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun 31 avgust kuni Ko'ksaroy qarorgohida o'tgan marosimda nutq so'zlagani haqida xabar berilgandi. Prezident Sardoba toshqinida ilmiy yozmalarini yo'qotgan Sirdaryolik yosh olimaga nima uchun doktorlik darajasi istisno tariqasida berilganiga izoh berdi. Gender tenglik deb ko'p va balandparvoz gapiryapmiz, lekin o'qishga kirishda qiz bolalarining imkoniyatlari kam. Zabardast yigitlarimiz ko'proq kiryapti. Ayniqsa, chekka qishloqlarda bilimli qizlar qolib ketyapti. Men nima uchun Sirdaryolik qizimizga fan doktori unvonini berdim? Chunki uning ko'zida nur, ertangi kunga ishonchini ko'rdim. Bunday qizlar yurtimizda kam emas, dedi prezident. Xush xabar. Rossiya vaksinasi qachon katta miqdorda tarqatilishi ma'lum bo'ldi. Rossiyaning Sputnik V koronavirusga qarshi vaksinasini katta miqdorda yetkazib berish sentyabr oyida boshlanadi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi Sog'liqni saqlash vaziri Mixail Murashko ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, endi ishlab chiqarishni rivojlantirish va ro'yxatdan o'tkandan keyin kuzatish bir vaqtning o'zida amalga oshirilmoqda. Vaksinani sinovdan o'tkazishning 3-chi bosqichiga 2,5 mingdan ortiq ko'ngillilar jalb qilingan. Avvalo, vaksina tibbiyot xodimlari va o'qituvchilarga yetkazib beriladi. Murashko ta'kidlashicha, emlash faqat ixtiyoriy ravishda amalga oshiriladi. Katta miqdordagi birinchi yetkazib berish sentyabr oyida boshlanadi, dedi u. Sog'liqni saqlash vazirligiga qo'shilgan aholini ommaviy emlash noyabr-dekabr oylarida boshlanadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida koronavirus qurbonlari xotirasiga Qur'on tilovat qilindi. Biroz avval xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun 31 avgust kuni Shahidlar xotirasi xiyoboniga tashrif buyurdi. Majmuadagi ramziy qabr yonida qatag'on qurbonlari ruhlariga bag'ishlab Qur'on tilovat qilindi. Marosimda koronavirus pandemiyasi sabab vafot etgan marhumlar xotirasiga bag'ishlab ham Qur'on tilovat qilindi. Bemorlarning tezroq sog'ayishini Allohdan so'rab duo o'qildi. O'z yaqinlarida judo bo'lgan barcha oilalarga chuqur hamdardlik bildirilib, sabr-toqat tilayman. Davolanayotgan bemorlarimizning dardiga shifo berishini Xudodan so'raymiz. 6 oydan beri shu balo bilan kurashyapmiz. Bu kasallik yurtimizdan tezroq ketishini so'rab duo qilamiz, deydi davlat rahbari. Sentyabr oyida ko'makka muhtoj oilalarning farzandlariga 426 milliard so'mlik moddiy yordam ko'rsatiladi. Prezident qarori. Sentyabr oyida moddiy yordam va ko'makka muhtoj boquvchisini yo'qotgan oilalarning farzandlarini va nogironligi bo'lgan bolalarni qishki kiyim-bosh to'plamlari, maktab formasi va o'quv qurollari bilan ta'minlash maqsadida 426 milliard so'mga yaqin moddiy yordam ko'rsatiladi.
Bu haqda Prezident Shavkat Mirziyoyev Ko'ksaroy qarorgohida mustaqillikning 29 yilligi bayramiga bag'ishlangan tantanali tadbirda ma'lum qildi. Ma'lumki, milliy mustaqilligimizning bosh maqsadi yurtimizdagi har bir insonning izzat-hurmati va qadr-qimmatini joyiga qo'yishdan iboratdir. Biz ana shu ezgu ishni davom ettirib, ijtimoiy adolat tamoyili asosida aholining yordamga muhtoj qatlamlarini qo'llab-quvvatlash, kambag'allikni kamaytirishni davlat siyosati darajasiga ko'tardik, dedi prezident. Qayd etilishicha, ijtimoiy nafaqa bilan ta'minlanadigan aholi soni qariyb 1.5 barobar oshirildi. Yil yakuniga qadar ularning soni hozirgi 774 mingdan 1 million 200 ming nafarga yetkaziladi. Ushbu toifani qo'llab-quvvatlash va iqtisodiyotimizni tiklash uchun davlat byudjetidan 12,5 trillion so'm mablag' ajratildi. Keyingi paytda uyma-uy yurib o'rganish orqali aholini ijtimoiy himoya qilish, ehtiyojmand oilalarni aniqlashning o'ziga xos tizimi shakllantirildi. Shu asosda umumiy hisobda moddiy yordam ko'rsatish uchun 417 milliard so'm mablag' ajratildi. Shuningdek, sentyabr oyida moddiy yordam va ko'makka muhtoj, boquvchisini yo'qotgan oilalarning farzandlarini va nogironligi bo'lgan bolalarni qishki kiyim-bosh to'plamlari, maktab formasi va o'quv qurollari bilan ta'minlash maqsadida 426 milliard so'mga yaqin moddiy yordam ko'rsatildi. O'zbekiston tarixida ijtimoiy soha bo'yicha bunday keng ko'lamli ishlar ilgari hech qachon bo'lmagan, dedi Shavkat Mirziyoyev. O'limga da'vo yo'q ekan, Ozodbek Nazarbekov Fathulla Masudov oilasiga ta'ziya bildirdi. Omonat dunyoning yana bir qayg'uli xabari qalblarimizni qattiq jarohatladi. Xalqimizning ardoqli, sevimli farzandi, chin ma'nodagi yuksak madaniyat, ma'naviyat egasi, san'atimizning yorqin yulduzi Fathulla Masudov og'ir xastalikdan vafot etdi. Ming afsuslar bo'lsinki, shu kungacha O'zbek Milliy akademik drama teatri direktori lavozimida ishlab kelayotgan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, Shuhrat medali, Mehnat Shuhrati ordeni sohibi bo'lgan fidoi san'atkorimiz ham yovuz koronavirus tufayli ayni qizg'in faoliyati pallasida 57 yoshida bizni tark etdi. Fathulla Masudov nafaqat mahoratli aktyor, balki samimiy do'st, mehribon, jonkuyar rahbar sifatida juda qadrli edi. Jamoadoshlariga bo'lgan mehr oqibati barchaning ko'nglida ezgulik chirog'ini yoqqan ijodkorning o'limi kasbdoshlari uchun og'ir yo'qotish bo'lganini his etish naqadar alamli. Ammo bevafo dunyoning eng og'ir musibati. O'limga da'vo yo'q ekan. Endi qolganlarning omonligini so'rashdan boshqa ilojimiz yo'q. O'zbekiston san'ati va madaniyati bag'rini huvillatib ketgan otashin san'atkorning, sevimli Fathulla Masudovning vafoti munosabati bilan marhumning oila a'zolari, yaqinlari va kasbdoshlariga chuqur ta'ziya izhor etamiz. Aziz insonimizning porloq xotirasi qalblarimizda mangu yashaydi, deydi Ozodbek Nazarbekov. Ko'ksaroy qarorgohida bugun 31 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 29 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev xalqimizni milliy ayyom bilan tabrikladi. Biz qanday tahlikali va surali davrlarni boshimizdan kechirmaylik, qanday yutuq va natijalarga erishgan bo'lmaylik, mustaqillik g'oyasi, istiqlol ruhi bizga doimo tog'dek tayanch bo'lmoqda. Bugun cheksiz iftixor bilan ayta olamizki, donishmand xalqimizning uzoqni ko'ra olishi, birdamligi va fidoi mehnati bilan barcha sinovlarda munosib o'tib kelmoqdamiz. Shu nuqtai nazardan bizning insoniy qadr-qimmatimizni, g'urur va shonimizni, dinu diyonatimizni, milliy davlatchiligimizni tiklab bergan mustaqillik kuni vatanimizning sholli tarixida hamisha eng yorqin sahifa bo'lib qoladi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Keyingi yillarda taraqqiyotning yangi bosqichiga qadam qo'yilayotgani, yangi bir uyg'onish, 3-chi renessans davriga poydevor yaratilayotgani qayd etildi. Keng jamoatchilik, el-yurtimiz barcha ijobiy o'zgarishlarning tashabbuskori va bunyodkoriga aylanmoqda, deydi prezident. Jahonda yuzaga kelgan koronavirus pandemiyasi va iqtisodiy inqiroz, Buxoro va Sirdaryo viloyatlarida ro'y bergan tabiiy va texnogen ofatlar joriy yilda jiddiy sinov bo'ldi. Bu murakkab vaziyatda g'oyat muhim ikkita vazifa, ya'ni aholining sog'lig'i va hayotini asrash hamda iqtisodiyotimizni tiklash, odamlarga ishlab daromad topishi uchun sharoit yaratish bir paytning o'zida hal etilmoqda. Hech kim hech qachon unutmasligi kerak. Qanchalik qiyin bo'lmasin, qancha mablag' va imkoniyat talab etilmasin, O'zbekistonning bironta fuqarosi o'z holiga tashlab qo'yilmaydi, deya ta'kidladi davlat rahbari.
Karantin cheklovlariga qaramay sanoat va qishloq xo'jaligini rivojlantirish, zamonaviy ishlab chiqarish quvvatlarini barpo etish istil davom ettirildi. Mamlakatimiz korxonalari belgilangan rejalarni bajarmoqda. Yil boshidan buyon 9 milliard dollarlik mahsulot eksport qilishga erishildi. Bu yil respublikamizda birgina sanoat sohasida umumiy qiymati 11 milliard dollar bo'lgan loyihalar ishga tushirilishi qayd etildi. Tadbirkorlik, ilm, fan, ta'lim, sud, huquq sohasidagi islohotlar natijalariga to'xtalib o'tildi. Shavkat Mirziyoyev qo'shma dastur va loyihalarni qo'llab-quvvatlash hamda pandemiya oqibatlarini yumshatish borasida ko'rsatilgan yordamlari uchun Xalqaro valyuta jamg'armasi, Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki, Islom taraqqiyot banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Osiyo infratuzilma investitsiyalar banki va boshqa tashkilotlarga minnatdorlik bildirildi. Xalqimizni Mustaqillik bayrami bilan qutlayotgan hamkor davlatlar xalqlariga tinchlik, omonlik va farovonlik tiladi. Koronavirus pandemiyasi tufayli bu yil Mustaqillik bayrami ixcham shaklda onlayn rejimda o'tkazildi. Ko'ksaroydagi marosim televideniye orqali to'g'ridan-to'g'ri namoyish etildi. Yana bir davlat xalqaro parvozlar taqiqini uzaytirdi. Turkmaniston havo yo'llari aviakompaniyasi parvozlarga o'rnatilgan taqiqni sentyabr oxirigacha uzaytirdi. Bunga yana pandemiya sabab qilib ko'rsatildi. Hurmatli yo'lovchilar, COVID-19 koronavirus pandemiyasi sabab barcha xalqaro parvozlarga qo'yilgan taqiq 2020 yil 30-sentyabrgacha shu kuni ham uzaytirildi, deyiladi kompaniya xabarida. Ashxoboddan Istanbul, Moskva, Sankt-Peterburg, Qozon, Minsk, Olmaota, Frankfurt-Mayn, Birmingham, Amritsar, Dehli, Dubai, Abu Dhabi, Pekin va Bangkokka va ortga reyslar bekor qilingan. Qayd etilishicha, barcha sotib olingan chiptalar 2021 yil 31 dekabrgacha amal qiladi. Shuningdek, pullarni qaytarib olish ham mumkin. Ma'lumot o'rnida Turkmanistonda rasman koronavirus bilan kasallanish holati qayd etilmagan.